İnson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida Andijonda aholi turmush farovonligini oshirish borasida tizimli jarayonlar ketmoqda. Viloyatda mahallabay asosida aholi bandligini ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish, murojaatlarni o'rganish, yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, muammolarni bartaraf etish borasida olib borilayotgan ishlar respublika ishchi guruhi tomonidan tahliliy o'rganilmoqda. Bahor tabiatga yashil qon yugurtirganidek, insonlar tomiriga ham harakatchanlik vaksinasini yuboradi. Buni viloyatimizning har bir hududida yashil makon umumiyillik loyihasi doirasida mahallayu ko'chalar daraxtzorga aylanayotganida ham ko'rish mumkin. Yana yo'llar va uylar ta'mirlanib, yangi qiyofaga kirib borayotganida ham o'z aksini topmoqda. Hava musaffoligiga erishish va ona tabiatni asrash yo'lidagi aksiya mobaynida Asaka tumanida 1 milliondan ziyod mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekish ko'zda tutilgan. Shundan 100 mingtasi tuman hokimligi tomonidan har bir mahallaga bepul tarqatilishi belgilangan. Ana shu ezgu sa'y-harakat dastlab viloyat hokimi tashabbusi bilan obodonlashtirilgan Amur Temir mahallasida boshlandi. Zamonaviy beton bilan qoplangan barcha ichki yo'llar chetiga sersoya pavloniya daraxt nixollari qadalgan bo'lsa, bolalar maydonchalariga kislorodni eng ko'p ishlab chiqaruvchi archa ko'chatlari ekib bo'lindi. Shundan keyin ko'chatlar ortilgan mashina karvoni yana bir yangi qiyofaga kirib borayotgan Ungut mahallasi tomon yo'lga tushdi. Bir oy oldin ham bu mahallaga kelgan kishini achinish tuyg'usi qamrab olardi. Aholini rozi qilish yo'lidagi sa'y-harakatlar natijasida Ungut tanib bo'lmas qiyofaga kirib bormoqda. Yo'llarga beton qoplamalar yotqizilib, simyog'ochlar beton listiga almashtirilmoqda. Hududlarni yashillikka burkayotgan tuman hokimiyatining maxsus guruhi yaxshi niyatlar bilan mahalla ko'chalari hamda ochiq maydonlarga nixollarni ekishni boshlab yuborishdi. Bir tomonda obodonlashtirish, ikkinchi tomonda ko'kalamzonlashtirish ishlari boshlab yuborilgani qariyb 4 mingga yaqin Ungut aholisini ham harakatga keltirdi. Keksalar balla azamatlar deya, yoshlar esa yo'lsozlar yoniga kelib, ishlarni yanada jadal tus olishiga yordam berishmoqda. Ayollarning esa bunday paytda qarab turmasligi aniq. Ular ham har bir ko'cha boshiga qozon osishib, qadimiy urf-odatlarga ko'ra sumalak va cho'zmayu somsalar pishirib, hasharchalarga ulashmoqda. Yo'llarimiz o'yilgan, doqir-doqir yurishga mashinalarda qiynalardik. Mana viloyat hokimimizni tashabbusi bilan tuman hokimimizni tashabbusi bilan mana ularning vakillarini yordami bilan mahallamiz obod, mahalla dasturiga kirgizilib, obod qilinyapti. Bularga kattadan katta rahmat. Nochor oilalarga yordam berib, uyini qurib beryapti. Suvlar tushirib beryapti. Ko'chalarimizni asfalt qilib, betonlashtirilyapti. Hamma mahallamiz har bir ko'chalariga suvlar tushirilib, uylariga suvlarni kiritilyapti. Najot ta'limda bilimda deya davlatimiz rahbari bejiz aytgani yo'q. Yurtimizning ertangi kuni bugun maktablarda ta'lim olayotgan yoshlarga bog'liq. Obodonlashtirish, ta'mirlanish va zamonaviy jihozlar bilan ta'minlanish ishlari aynan hududdagi ilm dargohidan boshlandi. Viloyat rahbarining topshirig'iga ko'ra sinfxonalar zamonaviy o'quv qurollariga ega bo'ldi. Atrofi beton g'ish bilan o'ralib, mini futbol stadioni qad rostlay boshladi. Ushbu mahalla tuman markazidan chekka hududda joylashgan. Bu yerga viloyat hokimimiz shaxsan Shurot Qo'shov o'zlari tashrif buyurib, har bitta xonadon vakillari bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuv o'tkazganda mazkur mahallada asosan suv muammosi borligini, aholi ko'tarilgan, undan tashqari yo'l, elektr masalalari, aholini qiynab kelayotgan muammolarni barcha xonadon vakillari bilan uchrashuv o'tkazganda aniqladik. Viloyat hokimimiz topshiriq bergan, shu mahallada 30 yanvar kuni kelib uchrashuv o'tkazgan bo'lsak, hozirda mana qisqa muddat bo'lishiga qaramasdan 8 kilometr yo'l ta'minlash rejalashtirilgan bo'lib, hozirda 1.8 kilometr yo'lda beton yo'l qilishlarni amalga oshirildi. Bundan tashqari ishlarimiz ketyapti. Shuningdek, suv bo'yicha asosiy muammo 7.5 kilometr suv tortish rejalashtirganmiz. Bugungi kungacha 4.2 kilometr suvni tortib, aholi xonadonlarga olib kirish ishlari ketyapti. Bundan tashqari elektr energiyasi bo'yicha yog'och salbalar, transformatorlar ta'minlashdan amalga oshirilmoqda. Bugungi kungacha 82 temir tayanch betonlar olib kelib o'rnatildi. Bundan tashqari 3 km sip kabellar tortildi. Ishlar faqat hududning infratuzilmasini yaxshilash bilan cheklangani yo'q. Mahalladagi 25 ta kam ta'minlangan oilaning uy joyi o'rganilib, ba'zilari to'liq ta'mirdan chiqarildi. Ayrimlarini esa qaytadan bunyod etib berish boshlandi. Xususan, yangi Ungut ko'chasidagi mana bu xonadon ahlining sharoiti bilan tanishilgach, 4 xonali uy qurilishiga kirishildi.
İkide oğlum yalnız ayol bulup özüm katta kıldım. Allah'a şükür hocayım ötüp gitken. Prezidentimizge hem hakimge hem rahmet. Şünçeli kılıp üylerde sabir yaptı rahmet. Mütesaddelerinin aytishicha bu boshlanishi. Hali bu manzilda ayollar va yoshlarning bandligini ta'minlovchi yangi fabrika ishga tushiriladi. Yana mahallaning asosiy drayveri uzumchilikni rivojlantirish uchun yangi tok so'rilar qad rostlay boshlaydi. Issiqxonalar barpo etiladi. Qisqasi, endigi reja aholining real daromadlarini oshirishga qaratilgan loyihalar hayotga tatbiq etiladi. Ushbu mahallada ishonni yaratish uchun güzel tashkil qilyapti. Sartaroshxona, go'zallik saloni, kosibxona, undan tashqari tikuvchilik sexi, hamma sharoit ega, markaz o'zi tashqari chiqmasdan hamma qulay ega bo'lgan tadbirkor aniqladik. Tadbirkorimiz tomonidan tikuvchilik sexini tashkil qilinishi natijasida 100 dan ortiq aholimiz ish bilan band bo'ladi.